Mana xaloyiq, ularni o'tiradigan joyida ham bunaqa kitoblari bor ekan mana. Kim o'qish bilan mashg'ul bo'lsa, o'tirib mana shu kitobni olib o'qib o'tiraverar ekan. Bu yoqda stadion bor ekan mana, futbol tepadigan, to'p. Futbolni yaxshi ko'radiganlar. Stadionda bemalol o'ylanaverar ekan mana. Joylarni qaranglar. Необычный да, необычный. Ha, agar sport bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, mayaga kelib mana sahar 4da turib olib bir marta yugurib ketsa bo'laverar ekan mana bu yerda. Отжимания larni qilib, mana tayyor bu yerda ko'taradigan manavlari bor ekan mana. Ajoyib g'aroyib joylar ekan, ana kimlarni. Mana, bolalar. Xo'p. Qani? Bir ko'ringlarchi, ana. Bolalar mana bosyapti gazini. Mana. Mana uni ko'taringchi aka. Mana bunday. Mana uni ko'taringchi. Onda. Ha. Ha, qani? Ha, ha. Ha. Tashlang. Uchtadan o'tmayman. Hay. Hoy. Yoshim Ha. yetib. Брус larni uchib, mana basketbol bor ekan. Chakki joylar ekan mana.